darsimizni qaranglar agar e, bu bi yoqda bitta odam yo'q yo bo'lmasam ikkita odam yo'q yo bo'lmasam uchta odam yo'q bu yoqda ko'p odam bo'lgani uchun ham biz bilmaymiz misol uchun kimda qanaqa vaqt kimda qanaqa vaqt u narsalarni hammani vaqtiga moslashtirish u juda qiyin narsa shuning uchun e, iloji bo'lsa bir vaqtda nima qilish kerakda misol uchun o'zimni vaqtimga nima qilibko'pincha nima qilaman baribir endi hamma joyda shunaqa bo'lsa kerak endi biladigan odam o'zini vaqt qo'yar endi ну bitta vaqtni qo'yamizda shuning uchun bir ikki soatmi uch soat oldin e'lon qilamanda shuni qo'yib boramiz kimdadir kimgadir to'g'ri keladi kimgadir to'g'ri kelmaydi uni tushunaman lekin baribir sizni o'zingizni o'ylab boshqalarni nima qilmang или boshqalar ham o'zini o'ylab sizni nima qilmasin shuning uchun shu narsa fayr bo'lishi uchun ham ya'ni o'zim vaqt qo'yaman и shu vaqtga mana hozir diamond birdagilar kaк положено moslashgan ularga misol uchun ikkiga ham dars o'taman desam ham farqi yo'q o'nga dars o'ta ertalab o'taman desam farqi yo'q chunki уже bilishadiki ya'ni keyingi darsga shu savolni beradi savollarga javob oladi shunga o'xshab videolar qo'yilib boriladi hamma video hech qaysi video o'tib ketayotgani yo'q hozir bugun kichkina kanalcha qilaman kanalchaga qo'shilasizlar kanal hammalaring ya'ni faqat videolar qo'yiladi н videolarni ko'ring videolarni yozib boring qanaqa nima savolingiz bormi narsangiz bormi savolingizni mana bu keyingi savollar bormi deydigan paytda o'tgan darsda mana shu mana shu narsani o'tgandingiz mana shu paytda mana shunaqa savol tug'ildi men o'zim kirmagandim deysizda mana shu savolni berasiz savolni misol uchun mana bu buyoqda javob olishingiz mumkin bo'ladi keyingi darsga balki birovlar kirolmaa shuning uchun ну lekin kirishga harakat yoki bo'lmasam treyderlar o'zi harakat qilinglarki что işte kechqurun nima bo'lishiga sababi bozorda o'zi kechqurun ko'p o'zgarish bo'ladi bilsalaring amerikani vaqti hozir mana amerikada endi abetga soat o'n ikki bo'ldi ular endi endi boshlaydi treyderlikni narsani siz nima o'zbekiston Öz, vaqti bilan nim amerika o'zbekiston vaqti bilan yursinmi ular kunduzi treyd qiladi yo boshqa birjalar uje ba'zan katta katta birjalar yopiladi Bir ham ochiladi biz kunduzi o'tirgan paytimiz katta birjalar yopilgan bo'ladi ya'ni forexchilardan misol uchun kimdir forexdan xabari bo'lsa yopilgan bo'ladi Ular e, ularda ish payti bo'lmaydi bu degani savdo bo'lmagan joyda siz nima qilasiz uyg'onib treyderlikka nima qilmoqchimisiz siz ularni nimasibilan nima uchun biz endi amerikani desak shuning uchun endi amerika aqlida bizdan ilojimiz yo'q biz shunaqa tupoy bo'lib o'sdik amerika mana shunday oldinlanib ketdi misol uchun biz bir birimizni mana shunday aldaverib aldaverib nima deydi foyda ko'rmaganimizdan keyin mana shu amerika foyda ko'rdi bir o'rgatdi narsa qildi shuning uchun bir birini nima deydi orqasiga pichoq siqmadi o'rgatgani uchun mana shunday oldinlanib ketdi biznikiga o'xshamadi shuning uchun iloji yo'q biz endi shularni vaqtiga yurishga shularni vaqtiga moslashishga majburmiz treyderda trederdao e'tibor bersangiz chartda mana shu vaqtlar ko'p yurish bo'ladi mana bu yoqda ham agar e'tibor bersangiz mana bugun olti yetti mana bu olti yetti bu amerikani vaqti bilan misol uchun boshqa vaqt bilan kechqurungi vaqtlar ular o'zlarini kechqurungi tiraydi mana bu yoda o'z ish qiladida e, london e, yana misol uchun yaponiya deymizmi yoki e, bo'lmasa amerika vaqti deymizmi ana shunga o'xshab как london bugun tushirgan bo'lsa ertasi kuni amerika ko'taradi yaponiya misol uchun yana bularni tushiradi e, yana keyin kelib london misol uchun ko'taradi ana shunga o'xshab bir biriga kaроchе urush qilib o'tiradi mana shunaqa qilib shunga o'xshab ko'pincha lekin amerikada ya'ni beshta ko'rasizlar hali bitta darsimiz ham bor ya'ni immunnoy kunlik chart yopilishi muhimligi shunday ko'rib o'tiribsizlaring bir kunlikni mana shunday ochasizlarda mana bir kunlik qachon yopiladi bir kunlik yopilish besh soatdan keyin bu degani besh soat mana shu ochilib shu kendl qanaqa mana bu kendl holati qanaqa tugadi va keyingi kendelimiz qanaqa ochildi ya'ni yashil bilan ochildimi или bo'lmasam mana bunda ochilib qizil bilan ochildimi mana shu ham muhim misol uchun qizil bilan ochilgan bo'lsa pastka shu bugun misol uchun tepaga ketish nimasi ko'proq bo'ladi ya'ni nima deydi как pastni o'ziga как sapport qilib ketdida как поддержка qilib ketdida tepaga harakati yashil bo'lib nima qilsa bir tepa yashil bo'ladida keyin pastga mana yuradida уже bu nima qiladi а o'ziga o'zi redist yaratgan bo'ladi bu nechi foiz pc sakson foiz yetmish foiz to'g'ri keladi ba'zan nima uchun chunki o'zini shunaqa prinsipi kunlik shuning uchun day treyderlar bor ya'ni kunlik treyderlar bular nima qiladi kunlik treyderlar mana shu yani kunlik davomida ochilishini kutadi yashilmi qizilmi qanaqa ochilsa oladi spotdami fyuchersdami oladida stop loss ham qo'ymaydi ili bo'lmasam qo'ysa ham ko'proq joyga qo'yadida и kun davomida shuni kutadi ya'ni bu narx mana bunaqa boshlanadi boshlanadida mana bunaqa tushib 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 kunni oxirida kerak bo'lsa mana shunaqa holatda kelib bular nima qiladi уже mana shu vaqt davomida nima bo'lgan bo'ladi ya'ni manbunaqa mana buyoqda misol uchun boshlangan bo'lsa mana bunday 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 keladida yana pastga pastga mana bunaqa holat kelibnday tepaga yopiladi mana shu vaqt davomi bir kun holati hisoblangan bo'ladida shu yoqda treydini yopadi ya'ni kak kunlik supotda ishlash bu kunlik tredini yopadi demak bugungi profiti bugun foyda ya'ni misol uchun besh foizmi yoki bo'lmasa spotda bo'lsa ili bo'lmasam bir yigirma qildi yigirma x bilan kirgan bo'lsa yuz foiz qildimi misol uchun bo'ldi shu tred u keyin ketaversin tepaga yo'q uni o'zini nimasi bor ya'ni mana shu yoqqa o'zini bir kunlik dtre qildimi bo'ldi shuni yopadi xuddi bunga o'xshagan nimasi ham buni chapachasi chappachasi bbuyoqd misol uchun tepaga bular pastga tikadida tepaga tikadida man narx mana bunaqa mana bunaqa keladi ubunaqa mana shunday holatda to'xtaydida kun davomida bular nima bo'ladi как mana bu yoqda olgandi mana bu yoqda bo'ldi sotadi farqi yo'q zarardi bo'lsa ham sotadi chunki bu erta mana shuni o'zi ham mana shu strukturani o'zi bilan ham spotda ishlash bu degani как kunlik почти e, o'n kun bo'lsa ham shu o'ttiz ut, kun bo'lsa ham вобще o'ttiz kun bo'lsa ham почти e, yigirma kuni yoki bo'lmasam yigirma besh kunida e, foyda bo'ladida ну besh kuni o'n kuni zarar bo'ladi zato win rate ko'proq chem zarardan ko'ra shuning uchun daily chartni kuzatish ham muhim siz soat beshga kimdir uxlagan bo'ladi balkim namoz o'qiydiganlar bomdodga turgan bo'ladi ну ko'p kishi uxlagan bo'ladi siz mana bu yoqda urush qilyapsiz o'n ikkida men tura olmayman bola chaqam bor xotinim bor narsa bor bizda ham xotin bor lekin ish bu o'ziga yarasha ishi bor e, foyda kerakmi ya'ni daily chartni kuzatasiz qanaqa yopilishi qanaqa uni darsni keyinroq o'taman hozircha hozirchalik u kerak emas hozirchalik boshqa narsalarni bilishimiz kerak так o'tgan darsda biz sizlarga tashlab berganim ya'niи mana bu nima и yana nimani o'rgandik yana diamondni bitta videosini tashladimku sizlarga qaysi video edi shu volumni o'rgandik a fixed fixed range да bo'ldi taк bunda fixed range profile o'rgandik bu yoqda misol uchun kimdirlarda misol silarda endi savolni so'ra olmadim lekin shuning uchun hozir so'rayman keyin yana nimani o'tamiz fixed rangda misol uchun kimdirlarda по моему ko'p savol bo'lgan bo'lsa qayerda nima uchun siz shadan shadan tortyapsiz deganda по моем javob berdim shu darsda ham berilgan javob berdim yoki bo'lmasam kimdirda yana shu savol bormi nima uchun bu yoqdan bu yoqdan tortyapsiz deganga yo hamma tushundimi shu narsani assalomu alaykumqisqaa qisqacha ma'lumot berts tushunmaganlar bo'lsa tushunardi да qarang bo'lmasam bu narsani qisqacha bir aytib o'taman ya'ni fixe range bu ya'ni volum bu muhim muhim emasmidesa bu конкретный muhim bo'lgan narsa kerak bo'lsa mana bu trend liniyamiz yo bo'lmasam gorizontal kunlik weekly support resistentlardan ham ko'ra ko'proq muhim agar treder mana bu o'n besh minutlikka kirsangiz nima uchun chunki siz mana shu vaqtda volum rezistent va supportni ko'ryapsiz tasavvur qilamiz bizda misol uchun wel mana bu yoqda tasavvur qilamiz de mana bu yoqda yana bitta mana bu yoqda supportimiz lekin nax e'tibor bersangiz mana bu yoqda o'ynayapti biz mana shu yoqda ham lekin pul ishlasak bo'ladiku biz weeklini yo bo'lmasam обязательно biz mansli sapportrien kelishini kutishimiz shart masku biz mana bu yoqda nechi kun как o'ninchi mart bo'lsa o'n ikkinchi mart bugun biz bugun ikki kunimizni savdosiz nima qilyapmiz biz och qolyapmiz demak mana shu yoqdaham kirish kerak ekan bizga shuning uchun biz nima qilamiz mana bu yoqdagi bo'layotgan ya'ni volum rezistent va sapport bilamiz bunda bizda volum mana bu yoqda misol uchun mana bu buyoqqac olsak mana bu yoqda qayerdan biz mana shu volum ya'ni volum degani mana bu yoqda pul pul mana hozirgi pul nimasidi и mana shu yoqqacha bo'lgan ya'ni mana shu yoqdan deylik mana shu yoqda mana shuni olyapman nima uchun chunki mana bu yoqda narx tepaga bir ketgan mana bu yoqda bir ketgan bu yoqda eng tushishi bu yoqqa demak eng tushishi hozir mana bu yoqda olsam men mana buni как ololmayman Kek mana buni hisoblamaydi bu shuning uchun mana bu yoqodan olamanki как bundan balandroq bo'lgan bu nimasida mana shu yoqda ham olaylik shu yoqni volumini bilmoqchiman demak bu yoqni volumida bizda uh, mana bu yoqda nima bor ya'ni value area high ya'ni qimmat hisoblandi narx deyilgan uh, bu yoqda de esa valu area low ya'ni bu yoqda arzon hisoblanyapti uh, bu yoqda esa point of control mana bu yoqda point of controlni qo'yamiz bu nima narsa ya'ni po deyiladi point of control buni o'chirsangiz bo'ladi keyin siz kichkina time frameda qayerda point of control qayerda value uh, value area high, e, value area high low deb highl bunda bizda value area low bo'ladi support vazifasini bajaradi value area high resistanc vazifasini bajaradi uh, point of control уje narxni nima qilish ya'ni point of control tepaga ketdimi demak u valu ara haggacha oboradi agar mabodo narx misol uchun mana bu yoqqa tushib bu yana misol uchun tepaga ketishi mumkin agar mabodo mana bu yoqqa tushdimi demak point of control ontroreistent pastga yana value area lowgacha value area low yopsa yana дальше pastga ketishini kutishimiz mumkin bo'ladi shunda shuning uchun e, bizda bu kichkina time framda ya'ni nima uchun muhim fixed range profile kichkina time framda qanaqa holat bo'lishini kuzatish uchun ya'ni supportda sapportdaizmi kuzatish uchun buni hech qanaqa chegarasi yo'qki sen mana shu yoqdan shu yoqqacha tortding tortishing kerak bo'lmasa noto'g'ri kuyib qolasan degan narsa yo'q agar siz mana bu yoqda misol uchun ko'proq sizga volum kerak bo'lsa mana shu yoqqacha menga hisobla deb aytyapsizmi mana bu yoqqacha hisoblasangiz demak siz yanada aniqlik nima kiritadi ya'ni mana bundan kuyib qolmaysiz mana bu yoqda e'tibor bersangiz mana bu yoqda valley area high bizda mana bu yoqqa to'g'ri kelyapti point of control o'zida turibdi valley area low esa mana yani bu yoqqa to'g'ri kelyapti ya'ni bizda bu hozir endi o'rgatadiki ko'rsatadiki mana bu yoqda endi o'chiramiz o'chiramiz полный mana shu shuqgacha bo'lgan volumda ya'ni sotish olishda bizda valu area high eng qimmat hisoblangan oже bitcoin area veluera higga kelyaptimi тak area high, high degani как investorlar uchun bitcoin как menga qimmat ya'ni menga qimmat arzonga olganlar men sotaman degan zonasi bo'ladi qimmatga olganlar y mana bu yoqda kirganlar как men sotaman mana bu yoqda olganlar sotaman bu yoqqa yana pastga keladi point of control a, point of control esa bu fair price ya'ni o'rta qoniqarli narx narx misol uchun ba'zan tepaga tepaga ketaveradi успеть qilmaydi misol chun mana bu yoqqacha vel area hay bu yoqqa point of control bu yoqqa bu как tezroq olish kerak чтобы point of control mana bu yoqda edi o'tgan safar mana o'lchaganida bu bu yoqqa kelmay area low bu yoqda edi bu kelmay turib tepaga ketib qoldi shuning uchun как point of controlni ham bir xil investorlar oladiki chunki shu narx mana qarang point of controlni qanday misol uchun o'ynagan mana bu yoqda именно point of controlni sotadiganlar ham bo'ladi chunki area higdan olib point of controlga sotadiganlar bo'ladi lekin narx nima qildi push the price up ya'ni narxni tepaga ko'tardi tepaga ketardi vel well, area higga keldi pastga keldi mana bu yoqda point of controlga nima bo'ldi oladiganlar yana paydo bo'ldi chunki fair price yaxshi narx tepaga ketdi lekin nimabu baribir ber ya'ni ayiqlar kuchli yani, nah, yana narx pastga tushdi уже mana bu buyoqa tepaga retest qildi ue yana ko'ryapti уже oladigan yo'q ya'ni sotadiganlar baribir ko'p yana dalshi misol uchun pastga ketishni boshladi hozir mana shu holatda ham bu nima qilish mumkin yana dalshi pastga ketsa mana bu yoqdan va a lowdan siz nima qo'rqmasdan olsangiz bo'ladi ve aahdan chiqib ketadimi chiqib ketmaydimi deyilganda ketishi ham mumkin ketmasligi ham mumkin lekin bu treyderlik risk siz olasiz stop loss qo'yasiz mabodo agar kelib mana buyoqda kelsa ham siz pastga ketsa ham stoplo bor ikki uch to'rt besh olti foiz minus hech narsa emas zato agar lekin siz kirib mana bu yoqqa agar ketsa siz taav qiling mana bu yoqqa keldi stopurdi yana tepaga chiqib oldi siz yana kirdingiz mana bu yoqda siz mana bu yoqda tepaga ketsa mana bu yoqda siz hop minus bo'lgandingiz bo'lgandiz sizbei misol uchun yana kirmaysizda lekin tepaga ketib qoladi lekin siz kirganingizda edi siz mana bu yoqda 3% misol uchun minus bo'lgan bo'lsangiz mana bu yoqda siz nechi foiz 20 foiz misol uchun ishladingiz bu degani siz 3 foiz mana bu yoqda zarar qilgandingiz xo'p, olib tashlaysiz bu degani 17 yetti foiz kak siz baribir foydadasiz ya'ni 17 yetti foiz foydadasiz yana pulingizni chiqardingiz bu degani 100 dollar misolcigan bo'lsangiz 17 yetti o'n yetti dllar dollar qilishingiz kerak edi 17 dollar lekin siz kirmay o'tirsangiz bu уже bo'lmaydi shuning uchun mana bu yoqda ham misol uchun keldi sotildi kelyapti kelyapi point of control o'ynayapti nu narxlir sotilyapti tepaga ketyapti hozir mana bu yoqda misol uchun mana kelsa olasiz balkim yana point of controlga agar olsangiz mana shu yoqda misol uchun birinchi sotishingiz kerak ya'ni ellik foizini sotasiz point of controlga chunki point of controlni o'zidan yana дальше past ketishi mumkin или bo'lmasam point of control ustidan chiqib olsa range range, range mana bunaqa qilib chiqib olsa ustiga yana дальше valley area highga уже olsa sotsangiz bo'ladi vel ara highga sotganingizdan keyin vel higga sotganingizdan keyin balkim bu tepaga ketishi mumkin конечно ketadi lekin bu degani mana bunaqaa mana bunga o'xshab balkim mana bunaqa qilib keyin yana kirib olishi mumkin shuning uchun ve hiar misol uchun kimdir mana bu yoqda olmagan bo'lsa mana bu yoqqa turyapti ertalab narx tepaga bu yoqqa mana bu yoqqa bo'lib turibdi bu tredga kirish kerakmi конечно yo'q ж bu ahvoqgarchilik o'rta zonaga na bizda sapport na boshqa narsani bilamiz to'g'ri kirib ketish yo'q biz, really biz aytgan joyga kelish kerak narx kelmadimi kirmang keldimi kiring shuning uchun bu treder xohlagan payt ochib xohlagan payt mayli agar jan unaqa bo'ling ya'ni uch minutlikni oching shu uch minutlikni o'zidagi volumni ko'ringda shu volumga qarab misol uchun bir nima e, qiling prosто bu nima u с ko'p ya'ni tez o'zgaradi tez boshqacha nima bo'lib turadi mana bu yoqqaha o'tsak mana bizda mana bu bi yoqda area high Mana Area high misol uchun kichkina time frame frameda Area low misol uchun mana bu yerda mana bu yerda misol uchun point of control endi uh, bizda point of control mana bu yerda bor endi biz nima qilamiz ya'ni biz uch minutlik endi 1 minutlikni ochamizda mana bu yerda tez vaqtga nima qilish mana biz mana bu yerda olsak foyda dedik pastga olsak foyda deydik pastga kelsa foyda deydik pastga kelsa foyda deydik mana bu yoqda agar sotsak nima bu foydada hali pulimizni olmayapmiz lekin baribir hali yutqazganimiz yo'q ну nima bu foydada ya'ni tepaga nima bu foydada kerak bo'lsa ortig'i bilan mana qarang mana bu man buatyapmanku point of area loga keldimi yeching sizni xursand qilib kelib yana tepaga ketishi mumkin shuning uchun hozir mana bu yoqqa yani, bu kelyaptimi siz bemalol qo'rqmasdan turib nima bo'ladi kirsangiz bo'ladi ya'ni mana shuyoqdan shundagina bu ochib qo'yaman так manaean o'zi kelib olib ketsin emas yo'q <laughs> ko'ring <laughs> bu qanaqa kelyapti ya'ni mana bunaqa kelib bang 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 chiqib ketishi mumkin shuning uchun bu kelsin mana bu yoqda reject ko'ring <laughs> yana boynagi o'rgatganimdek barlarni hali o'rganamiz man reject sign endi reject degani отказ mana qarang отказ bo'ladi o'zi mana shpilkasi qolib ketadi mana bunga o'xshab qarang shpilkasi qolib ketadi shunga o'xshab отказ bo'lsa demak hozir vel area hig ya'ni bizga nima qilyapti kirdyapti demak biz mana qo'yamiz qo'yamizki mana bu yoqqa misol uchun kirgan bo'lamiz stop losmizni nima qilamiz ya'ni mana bu yoqda previous high ya'ni oldingi e hiyga qo'yamizda mana bu buyoqni o'zidan hig misol uchun mana bunaqb qo'yilib и e biz mana bu yoqdan kiramiz dang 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 birinchi ellik foizini pulimizni yechamiz chunki Uh, mana bunga o'xshab manda kelib e, manda ke, nimaga kelib tepaga ketishi mumkin shuning uchun buzish mumkin misol uchun bu yoqda shuncha ellik foizini yechamiz agar dalish pastga ketsa to'g'ri bingo mana bu yoqdan pul yechamiz ba'zi bir xillar misol uchun ba'zan o'zim ham qilaman agar konkretni katta time tiй f ko'p pastga tushishiga ishonsam nima qilaman mana bu yoqqa kelganda o'ttiz foizini yechaman bu buyoqa kelganda yana o'ttiz foizini yechaman yana ue pastga tushaversa уже qolganini mana yo'lmi yo'l yo'lka misol uchun mana bu yoqda o'n foiz besh foiz bir foiz o'n foiz mana shunaqa qilib olib olibqolgan qirq tugataman shunda keyin уже boshqacha foydada bo'lasiz bu veli fixed range profile mana shu taraflama muhim buni kichkina time frameda emas xohlasangiz katta time framd ham qo'llasangiz bo'ladi ну ba'zan juda katta olib kerak ya'ni siz bu degani mana bu yoqda biz bilmoqchimizmi deylik uzr mana bu yoqda bilmoqchimiz mana shu yoqdan siz mana shu bo'lgan volumni mana bunaqa qilib tortmaysiz chunki bu yoqda mana bu orada bir katta nima bo'lgan bu adashtiradi siz mana bu yoqdagini ko'rasiz ya'ni mana bu yoqdan mana bu yoqqacha bo'lgan volum e, uzrt mana shu yoqdan shu bo'lgan volum sizga muhim demak mana bu yoqda valley area high vale area eh, point of control val area low ekan demak vela area high mana bu yoqda bo'lsa bizda mana bu bi yoqda valley area high bu nima bo'ladi ya'ni bizda kerak bo'lsa daily week support bo'lmasa ham bu hozir narx tushsa mana bu valley area high buni tepaga ko'tarib orishi mumkinmi mumkin shuning uchun bu valley area high degani misol uchun faqat misol uchun resistent bo'ladi degani emas narx tepadami mana bu bi yoqda bizda bel area highga to'g'ri kelyaptimi demak mana bu yoqda olish bo'ladi agar pastga tushsa keyingi point of control mana bu o'rtasi edi lo buoqda edi demak bu yoqdan yana misol uchun olsak bo'ladi xullas katta time framna xuddi shunaqa o'lchaysiz ya'ni buni buni aytganimda mana bu yoqdan to boshigacha o'lchamaysiz chunki bu kattaroq olib sizga mana bu yoqda misol uchun bell area high buyoda el area low уже nimani ko'rsatyapti sizga kattaroq time framni ko'rsatyaptiki lekin bu уже bilasizmi mana bu yoqdan buyoqqacha ак nechchi foiz bu degen, kat, bu yoqdan bu yoqqacha yigirma besh yigirma olti foiz bu degani katta t shuning uchun harni ko'ryapsizmi s o'zini ko'ringda keyin belgilab olib mana shu ya holatini ko'ring nima bo'lyapti lekin yaqiniga turibsizmi yaqin joyini ko'rishni maslahat beraman так bu по моем tushunarli bo'ldi qattig'i bilan birga endi a, bugungi sizlarga misol uchun qisqacha ma'lumot berib o'tib yo qisqacha emas endi ko'proq nima qilamiz bir darslikda fibonache o'rgataman degandim ya'ni fibonachi bizga nima bu fibonachini kimdir oramizda biladi balkim kimdir bilmaydi fibonachini o'rganishimiz juda ham muhim sababi bu ham support zon degan narsalar kiradi ya'ni oddiy fibonachini tortish qanaqa bo'ladi ya'ni misol uchun mana bu yoqda fibanachi retracement degani bor olasiz eng misol uchun yuqorisidan eng tepa qismidan eng pastki qismigacha bo'lgan narxni olasiz shunda mana bu zonalar ya'ni har bittasi mana shu har bittasi bizda nima bo'ladi support va resistent degani bunda a, e'tibor bersangiz mana bu yoqda misol uchun narx tepadan pastga misol uchun tortdik bizda nima bo'lyapti как narx mana bu yoqqa kelganda misol uchun tepaga ketyapti mana bu yoqqa nol o'ttiz nimaga kelganda yana misol uchun pastga tushish lekin mana bu yoqda yana misol uchun ko'tarilish yana lekin kuch yo'q bu range ucu manipulation bu renbuo rossiya passiya yotibdi unchalik yaxshi nima qilinmaydi uh, mana bu yoqda agar misol uchun ko'rsangiz yani, hamolaylik uh, buna eng pastidan eng yuqorisigacha misol uchun olaylik mana bu yoqda e'tibor bering pastidan eng yuqorisigacha bo'lgan zonani oldik endi bundan keyin mana bu narxni yo'q deb hisoblang mana shu yo'q deb hisoblang mana shuni o'zi bo'lganda ham biz qanday treyd qilsak bo'ladi ya'ni bizda bilamizki qarang narx pastga kelyapti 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 mana bu yoqqa kelganda bizda nima bor sapport bor дальshe tepaga ketyapti mana bu big fak damp bo'ldi bu hammani misol uchun kuydirdi е nima deydi milliard milliard ishlaydigan treyderlarni ham likvidatsiyasini oldi bu zo'r istoriyaga hali istoriyasiga bo'lmagan bitcoin unaqa mana bunaqa tushish bu уже boshqa masala lekin e'tibor bersangiz mana bu yoqda misol uchun tushish sapport tepaga misol bu yog'a kelyapti mana bu yoqdan misol uchun yana rezistent mana bu tushish yana yogda mana bu yoqdan misol oltiyu o'n sakkiz rezistent resistent rezistent uchta marta resistent qaytarai bu buyoqdan mana bu yoqqacha bo'lgan joyiga tortgansiz lekin bizga sapport va reistentlarni ko'rsatyapti ho'p endi buni bu nima qilib o'rgatsak aa bunaqaqiib chizib ko'rsatsak bu nima narsa ya'ni olti o'n sakkiz nima u yetti nima bu nima bu nima uchun tepadan pastga yo bo'lmasam tepadan mana bunaqa pastga tortsangiz boshqacha bunisi boshqacha ya'ni bizda mana bunaqa ko'ramiz mana yetti bu buyoqi tepaga bo'lyapti bu pastga bo'lyapti nima uchun chunki biz pastdan tepaga tortdik bu yoqda tepadan pastga tortdik ho'p biz qanaqa nimani bilishimiz kerak agar hozir mana bu yoqda narxni misol uchun deylik narxni mana shu yoqda bilmoqchibiz pastga ketdi narx и tepaga ketishni boshladi endi bu qayergacha ketadiligini ke bilmoqchi bo'lsak mana shu tepasini olamiz eng yuqorisi mana shu yoqdan va pastgacha mana bu yoqqacha tortamiz demak biz mana bu yoqda уже конкретной ko'rinib turibdiki ya'ni bizda oltiyu uh, nol oltiyu o'n sakkiz golden pocket hisoblanadi bitcoinga eng ko'p o'ynaydigan eng ko'p investorlar sotadigan eng ko'p investorlar уjе pastdan olgan investorlar sotishi kerak bo'lgan joy mana bu yoq golden pocket uh, narx narxni misol uchun tepadan mana bu tepaga ketishini qayerdan misol uchun biz oldik mana bu yoqdan deyik biz mana mi? yani bu yoqdan oldikmi misol uchun mana bu yoqdan oldikmi endi qayerga sotamiz biz sotamiz oltiyu o'n sakkizga sotamiz nima uchun chunki investorlar sotib oldi ya'ni mana bu buyoda nol katta investorlar sotib oldi shuning uchun qayrilish qildi bu qayrilishni siz qilganingiz yo' sotib oldida tepaga ketishni boshlayapti ikkiyga kelganida ya'ni bular yigirma foiz foydadan mana bu o'ttiz foiz bular foydada mana bunda bular ellik foiz foydada nol oltiyu o'n sakkiz уже oltmish foiz foydada maksimum borlsa yetmish foiz uyog'i уже yuz foiz ketdi u yog'i maksimum ortiq bilan no, ну shuning uchun oltiyu o'n sakkiz ko'p rol o'ynagani uchun men nima qilganman doim oltiyu o'n sakkiz levela ya'ni tepadan pastga tortamanda men nima bunaqa emasdi mana buni bitta bosaman shpergalka qilganman golden pocket golden pocket уже mana bu buyoa muhim rol o'ynaydi men uchun faqat уже boshqa levellar menga kerak emas nol yettita nol uchi nol to'rtti kerak emas menga faqat kerak ya'ni golden pocket buni qanaqa qilib o'zingizga qilasiz ikki marta ustiga bossangiz mana xuddi mana mana tergan qilganingizdan keyin mana man bunaqa bo'lsa ikki marta ustiga bosasiz mana bu buyoqda sizda mana bunaqa holatda bo'lishi mumkin ularni o'chirib chiqasiz o'chirib chiqib faqat siz nimani qoldirasiz oltiyu nol oltiyu o'n sakkiz yana bittasini ochasizda o'ziz nol oltiyu besh nima uchun besh ba'zan oltiyu o'n sakkiz ba'zan oltiyu beshga ham o'ynaydi ну ko'pincha oltiyu o'n sakkiz Nü bu ham men uchun muhim shuning uchun ikkalasini ochganmanda faqat ikkalasini qoldirganman golden pocket bu uh, hali buni kuchini bilasizlar shunchalik uh, ko'p rol o'ynaydiki uh, ko'p qaytarish qilgan ya'ni misol uchun mana bunaqa holatlarda ham bitcoin mana shu yoqdan biz bu yoqqacha boryapmiz mana shu yoqda ko'rishingiz mumkin golden pocket qaytarib yuborgan qanaqa bunda ham golden pocket qaytaryapti mana bu yoqda ham bu yoqqa bu yoqda bu yoqdan bu yoqqacha bo'lgan misol uchun qaytargan lekin narx misol uchun biz bona aytganimizdak mana bu yoqqacha tortdikmi demak bu kelishi kerak bo'lgan agar narx tepaga ketayotgan bo'lsa mana bu yoqda misol uchun buni tepadan pastini ko'rdik biz qayergacha kelishi uchun ya'ni biz rezistentni bilishimiz kerak keyin kiyar, qayerdan keyin kiyar yana oqadi lekin biz yana bilmoqchimizki qayerdan keyin misol uchun biz sotishimiz kiyar. kiyar, e, olishimiz kerak uni bilish uchun уже siz nima qilasiz mana bu yoqda misol uchun tortasizda tepasiga misol uchun mana bunaq tortasiz ya'ni tepasigacha endi yani bu yog' range mana bu yoqda golden pocketni qo'ysangiz mana bu yoqda ko'rishingiz mumkin ya'ni eng pastimiz bizda mana bu yoq eng tepamiz mana bu yoq mana bu endi buni mana bunayroq qilib chizyapmanku чтобы mana bu liniyamiz paydo bo'lishi uchun buni misol uchun mana bunaqaqi qilish shart emas lekin mana bunaqa qilib chizyapman bu просто так mana buni ko'rishim uchun endi qarang buni pastga mana bu tepasi mana bu bizda golden pocketni ko'ryapsiz narx kelyapti biz nima qilamiz sotib olamiz tepaga ketdi kelyapti sotib olyapti tepaga ketdi nima uchun chunki golden pocket osha investorlarni sotib olishga qiziqadigan vaqti agar narx pastga ketayotgan paytda olishimiz kerak bo'lgani uchun biz pastdan tepaga tortamiz agar narxni biz qayergacha kelishini bilmoqchi bo'lsak tepadan pastga tortamiz tushunarli bo'ldi ya'ni mana tepadan pastga tortsak mana tepadan pastga tortsak biz narx qayergacha borishini bilamiz pastdan tepaga tortsak biz narx qayerga biz qaerdan olishimiz kerak bo'lganini olamiz mana bu yoqda biz tepadan pastga tortdik bizda sotishimiz kerak bo'lgan zonalar mana bu a lekin bikon narxi oqib ketyapti biz qayerdan olamiz ya'ni shtob işte kuyib qolmaylik olganimizdan keyin buni bilishimiz uchun biz nima qilamiz pastdan en eng pastidan eng tepasigacha bo'lgan zonalarni shundaygina belgilaymizda tasavvur qiling mana bu yo'q mana oddiy misol uni ohir tasavvur qilamiz mana bu yo'q qani mana shu yoqqacha olamizku biz mana shu şey yoqdan olamiz golden pocketni bizni golden pocketimiz mana bu yoq mana golden pocketni biz hisoblaymiz mana bu yoqqa keldi golden pocketimiz mana bu deymiz biz mana bu q belgilab qo'yganman golden pocket deb de. mana golden pocket mana bu bizda narx kelyapti kelyapti hali olmayapmizda bang уже mana golden pocketimizni urdi golden pocketimizga renge уже bo'ldi tepaga mana bu yo' ketishni boshladi mana bu yoqda olsangiz ham sabr qilsangiz siz nimadasiz foydadasiz mana bu yoqdan ham olsa ham to'g'ri misol uchun tushgan lekin kunlik chartni ko'ryapmiz lekin nima qilgan shu kunni o'ziga tepaga chiqib olgan ya'ni pastga yopilmagan agar golden pocketdan misol uchun tushib ketib mana bunday yopilib tagiga keyin tepaga osa bu golden pocket bu uchun nima bo'ladi же rezistantga aylanadi ya'ni golden pocket yorgandan keyin tepaga tez kirib olmasa bu nima qiladi ya'ni pastga shipilka tashlashi mumkin bo'ladi shuning uchun bu kunlik time taymfremda hatto kerak bo'lsa o'n besh minutlikda ham golden pocket pocketfi ishlatsangiz bo'ladi bunda ham misol uchun mana bu holatini hozir ko'rsangiz mana shu eng tepasi mana bu eng pasti bo'lyapti demak biz mana tepasidan eng pastigacha chizamiz hozir bitcoin misol uchun kelsa maksimum mana shu yoqqacha kelishi mumkin и undan keyin ham yana дальше pastga qilishi mumkin bo'ladi golden pocket chunki nima qiladi mana bu yoqda olganlarida tepaga sot degan signal shuning uchun mana bu yoqda sotilish bo'ladi ba'zan bizga yordam beradiku kichkina time framelarda iloji bo'lsa mana bundoq qilib pastgacha mana mna tortsangiz golden pocket misol uchun o'zi ko'pincha to'qson to'qqiz foiz poчhti golden pocket ну no, o'ziga kirsangiz ba'zan nol beshni o'zida ham ko'p risk ko'p bo'lgan joyda уже qo'rqishdiham mana bu buoqda o'zida ham sotib yuborish mumkin bo'ladi chunki biladiki mana katta o'yinchilar pleyerlar mana bu yoqda sotadi kichkina treyderlar mana bu yoqda o'zidan yana sotish qilib mana bu reng qilib yana lekin narxni ko'taradi mana bu yoqda goldi poketga bang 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 tushib ketishi bo'ladi ba'zan oldin poketdan chiq lekin yettida nima bo'ladi yana sotish bo'ladi qi mana shu yoqqacha keldi yana tushish mana bu yoqda misol uchun bunda olib qarasangiz katta timfr ya'ni misol uchun bir soatlikni qarasangiz xuddi normal holat nima qilyapmiz biz kak yuribmiz pastga tepaga pastga tepaga pastga tepaga yurgandayiz shuning uchun golden pocketni bilishlaring juda ham muhim rol o'ynaydi buni tushuntirdim ya'ni misol uchun tepada pastga buni qaytadan videosini ko'rasizlar shuni yozib olasizlar ba'zan chunki odatda men boshlan'ichara damond birga ko'p nima qilganim uchun ham bilaman qachon hmm. tepadan pastga yopiladi qachon tepadan e, pastdan tepaga tortiladi unaqa bunaqa deb hisoblaydi shuni evaziga aytmoqchimanki nima narxni misol uchun tepaga kech qayergacha mana shu yoqdan hozir mana shu yoqqacha <laughs> chiqsam golden pocketa qo'ysak ham mana bu yoqda men mana shu yoqda hozir <laughs> narxni qayergacha borishi <laughs> uchun ham men mana bu yoqda golden pocket deb aytyapman mana shu yoqqa tepadan pastga chizdim lekin men pastdan tepaga chiqsam pastdan tepaga chiqsam mana bu yoqda uzr <laughs> mana pastdan tepaga chiqsam qayergacha borishini bilaman lekin mana bu yoqda b pastdan tepaga qilsam narxni o'zim adashib ketdim ketdimb mana bu yoqda noto'g'ri ko'rsatyaptida dang dang o'ttiz minutlik chartda qarang mana mana bu yoqni ochaylik mana uh, pastdan tepaga bu narx qayergacha borishi mana bundan buyoqqacha qo'ysak как narx mana bu yoqqa kelgan tepa yerga kelib urilib tepaga ketishi как bizga nima bo'ladi mana bu yoqda просто golden pocket ка nima bo'lgan а chiqib ketgan bu degani уже golden pocket poketan chiqib ketgani uchun уже ko'ryapsiz bizga nima bo'lyapti у же как rezistent bo'lyapti chunki pastiga yopildi golden pocket kuchi yetmayapti уже bu golden pocketgacha borishiga уже uh, ishonch kam nima uchun chunki bu golden goldin poketdi как bemalol oldi bemalol yordi xuddi endi bu nima qildi o'ziga rezistent yaratdi urilyapti rezistent ko'p urilgan narsa yorilishi ham mumkin lekin ko'p urilgan narsa bir xil treyderlar ikki xil treyderlar ikki xil ikk o'ylaydi ya'ni bir xil treyderlar bor ko'p urilgan narsa yoriladi deydi A bir xil treyderlar ko'p yorilgan e, ko'p urilgan narsa kuchi yetmadi endi pastga tushadi deydi bu o'zizni e, nimangizga bog'liq ya'ni xarakteristikai deymizmi yo o'ziz bog'liqmi men misol uchun ko'p urilgan joyda yoradi deyman ba'zilar ko'p urilgan joyda pastga tushadi ikkalasi ham noto'g'ri emas chunki ba'zan shunaqa holatlar ko'p bo'lgan ya'niurib urib keyin pastga tushib ketgan xuddi atorga paten haqida ha i o'tamiz bilsalaring как mana bunaqa holat bo'lyapti как rising wage rising ring chiqib oladida i e pastga ko'p qilasiz nima uchun chunki ko'p urdi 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 yorolmadi keyin yana pastga bo'ldi deb ketadi folloing ham xuddi shunaqa narsa mana manafolling wage e, bo'lyapti mana bunaqa dina chizasiz folling tepaga bo'lsa tepaga ketish ehtimoli ko'p bo'ladi xuddi shunga o'xshab um, ko'p urilgan narsani men yoradi deyman ba'zilar ko'p urilgan narsani tushadi deydi так mana bu yoqda biz darslik o'tyapmiz lekin men tushunmayapman menga noldan o'rgatiladi deyishgandi mana bu yoqda treder siz qarangda siz nima mikrafoningiz yo'qmi gapirolmasizmi yo bo'lmasa mana bu buyoqda guruhda yozibsiz dars o'tayotgan payt darsda savol berilmaydi birinchidan siz bugun qo'shildim deyapsiz siz bugun qo'shilgan bo'lsangiz biz noldan boshlaganmiz tepaga ya'ni misol uchun mana bu yoqda kirasiz sizni boshqa gruppaga ham hozir dars mana bu yoqda borsangiz ya'ni boshqa darsliklar bor mana bu yoqda bossangiz mana birinchi darslik ikkinchi darslik uchinchi darslik hammasini qo'yib borganmiz shu darslarni ko'ringda keyin darslarga qatnashing yoki sizni kech kirganingiz yoki bo'lmasam kech kelganingizga bunga men va yoki boshqalar aybdor emas to'g'ri noldan o'rgatiladi deyildi va noldan o'rgatilib kelinyapti siz bugun kirdingiz lekin shuncha kishi uchun to'xtatib yana qaytadan noldan o'tish degani emas bu shuning uchun e'lon berilgandi bu boshda hammasi aytilgandi e, darslarga qo'shilish по моем savolingizga javob berdim deb o'ylayman ну no, beshta videoni ko'rsangiz уже bemalol mana bu narsalarga tushunib boshlaysiz hamma videolarni ko'rishingiz kerak bo'ladi так nima deyotgandim xullas shu yangi qo'shilayotganlarga sizlarga yana shu narsani aytaman mana bu videolarni hammasini olib gruppaga yana qo'shaman ну lekin mana shu beshta qo'yilgan videolarni to'rt to'rtinchi video mana bu uchinchi video mana bu ikkinchi video mana bu undan oldin mana birinchi video o'tganmiz birinchi darsdik noldan hammasini o'rgatib o'rganmiz ya'ni mana bir soatlik nechi soatlik xullas mana shularni hammasini ko'rib darsliklarni o'rganib chiqing <tinyim> va uh, уже men o'ylayman misol uchun har kuni uh, bir soat o'zi har n besh soat olti soat ichiga haqiqatdan ham qasd qilgan bo'lsangiz treyderlikka besh olti soatda уже ko'rib bo'lasiz bu degani faqat kinoda ko'rmang ko'rmagin lekin hammasini yozib borib как положено uh, praktika qilib qo'llab chartlarga qo'llab nima qilish qanday qilish shularni bilishingizni maslahat beraman xudo xohlasa nasib foydali bo'ladi videolarni ko'rsangiz так Uh, fibonacci bu tushunarli bo'ldi endi trend bazit fibonacci extension misol uchun pitchfork bu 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 bular nima bular ham xuddi shunaqa fibonacci ya'ni fibonacci o'zi kim u fibonacci degan odam bo'lgan bu математически misol uchun shu chartni uh, hisoblab hisobini chiqarib bergan chunki chartimiz o'zi misol uchun sлojniy narsa emas ya'ni faqat bu tepaga yuradi или bo'lmasa pastga yuradi prросто bu narsa e, fibnahi nima qilganki e, profit ya'ni foydani qancha bo'lishi ko'p e, treyderlar oltmish foiz yetmish foiz yo ba'zilari en yuz foizliklari judayam kam oltmish foiz ellik foiz foyda qilsa pulini как pulini yechadi shu matematiчесkiy hisoblaganda shu fibanachi mana shu E, fibonacci levlar misol uchun chuqur bergan и o'sha абсолютно odamlar mana shu bo'yicha tred qilishdi ham shuning uchun nima deydi tasavvur qiling mana shu hamma kuzatib o'tiribdi mana shu kelganda sotaman deb odamlar oladi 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 hamma уже mana bu yoqda sotishni boshlagandan keyin уже ta'limot shunaqa bo'lganda ta'lim shunaqa bo'lgan mana bu yoqda sotishni boshladi shuning uchun chartga nima bo'ladi mana bu yoqda tushish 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 bo'ladi chunki nima u keldi bizni ta'lim bo'yicha fibanachi kelganda sot deyilgan ularda ham shunaqa o'rgatilgan sizlarda ham shunaqa o'rgatilyapti shuning uchun chart mana bu yoqa sotilish bo'ladi katta sotilish bo'ladi lekin ba'zan bu narsalarni fibanachi level narsalarni biz puxtaroq bo'lishimiz uchun nima kerak faqat fibonachi level bilan yo faqat patern bilan yo faqat bu bilan emas biz уже ko'proq narsalarni bilishimiz kerakki

a lekin biz golden pocketga keladi ki deb o'ylaymiz lekin bu daili resisten muhimi конечно o'ziga yarasha buni ham kuchi bor shuning uchun bu pastga ketib qolishi mumkin или bo'lmasam chappacha ya'ni biz mana bu yoqqa qo'yamiz bizda narx misol uchun mana bunaqa kelyaptida fiba nimada golden pocketdan chiqib oldik golden poketni buzdik endi дальше tepaga ketamiz deb o'ylaymiz lekin nima bu bizda mana bu yoqda deli borligini bilmaymizda de. дальsшe pastga ketib qolishi mumkin bo'ladi и kuyib qoladi shuning uchun hamma lebellar o'ziga yarasha hurmati o'ziga yarasha nimasi bor ya'ni fibanachini o'tkazib olrib faqat deliga qaramaysiz yo bo'lmasam delini o'tkazib yuborib yoki bo'lmasam faqat fibnaa qaramaysiz xuddi shunga o'xshash mana bu trend лiниyani ham misol uchun olsangiz mana shu trend linyni ham olsangiz tasa qiling mana bu yoqda bor mana bu yerda misol uchun bu agida del misol uchun buyoqda bor mana bu yoqda tortganimizda bizda fibonachi bor biz fibonachi mana buni aytamiz mana bunday ketib qoli fibonachiga uradi deymiz lekin biz bilmaymizki mana bu yoqda bizda nima bor ya'ni diagonal resistant ya'ni mana <laughs> <laughs> bu diagonal mana bu yoqda resistant bo'lgan mana bu yoqda resistant bo'lgan xuddi mana shu ham mana bu resistant bo'lib mana bunga yetmay turib pastga ketib qolishi mumkin demak bu degani fibonachi yolg'on yo'q fibonachi yolg'on emas bu degani bizda просто oldinda nima bo'ladi diagonal resistant bor biz uni bilmagandik bizga ungi o'rgatilmagandi shuning uchun biz, biz mana bu buyoqda nima bo'ldi kuyib qoldik shuning uchun har biri muhim ya'ni fibonachini o'rgandingizmi u ham o'ziga yarasha joyi bor shuning uchun analizda xuddi shunaqa analiz qilinadi bozor ochiladi fibonachini tortasiz mana misol uchun fibonachini tortasiz tak fbnachi levelni bildim levelim buyoq ekan bo'ldi ketdi ketdik endi о yana boshqa narsani ko'rishingiz kerak bor demak deyli bizda qayerda deini de ko'rishim kerak tak dei misol uchun e, deymiz qayerdan mana bu yoqda misol uchun n olsak mz misol uchun mana tabakal chizdim yana misol uchun nima uchun bu yoqqa chizdilar demak mana bu yoqda mana bu yoqda hozir o'zi deylik deylik прот mana bu yoqqa ko'rinishi uchun shunaqa qilyapman deylik demak bu yoqda ekan tag yana o'ttiz minutdaa kirasiz tag bizda delimiz mana bu yoqda golden poketimiz esa shundan sal teparoqd ekan xo'sh demak biz mana bu yoqda golden poketimiz deylik mana golden pocket qani uh, buni o'chiramiz mana bu yoqda goldin poket hop endi qanaqa holat deyapi mana bu yoqda diagonal e, din olamiz mana bu yoqda urildi bu yoqda urildi endi mana bu yoqda chizdik mana buchizdikuchizdikiz to'g'rimi да endi hozir narx agar e, biz faqat mana buni e, e, nimani hisoblasak golden poketga kelishiga hisoblasak e, bu yoqda bizda d deyli bor demak bu deliga kelib urilib ketishi ham bora agar deylini yorsa biz xursand bo'lmaymiz yoki golden pocketni yorsa biz xursand bo'lmaymiz nima uchun chunki bizda resistant bor ya'ni keçiyen, keçese, bu yoqda o'zidan qaytib ketishi mumkin bo'ladi pastga ham ko'p ketsa bu ham pastga ko'p ketadi emas bu degani mana pastdan mana bu yoqqacha golden pocket tepasigacha mana bu yoqdan pastdan tepagac chizasiz pastga ketib qolsa ham bizda nima bor endi golden pocket support bor yana bu mana shu yoqni şey o'zidan endi yana nima qiladi yana mana bu yoqqa поддержка qilishi mumkin yana mana bu yoqda biz hisobga olishimiz kerak bo'ladi diagonal reistan yana pastga tepaga xuddi mana shundaq holatga keyi buada patern holatga keladi yana misol uchun tepagatepagakeyin qaysi biri buzilsa tepaga ketish ehtimoli bu degani mana bu buzilsa tepaga ketadi ya'ni misol uchun mana bunaqa patern bo'lyapti misol uchun sizlarga o'rgati pae mnbunaqa holatini olamizda patern agar buzilsa demak mana shu boradi deymiz lekin biz ko'p narsani bilganimiz uchun bizni nimani bilamiz bizda ehe assalomu alaykum sen mana bu yoqqacha borguningcha golden pocketni buz delini buz keyin u yoqqa borasan deymiz biz уже nima bu mana bu yoqqa olamiz mana bu yoqqa biz nima qilamiz doim foydani ellik foizini o'ttiz foizini yechamiz agar mabodo ustiga yopilsa yana bonus bingo и дальшеtep ketishi mumkin bo'ladi c hamma nimalar o'ziga yarasha muhim rol o'ynaydi bu fibonachi retresmentni o'zida trend based fibonachi extension уже более такойуже сложный chunki tepadan pastdan yana tepaga mana bunaq ililaysiz уже boshqacha uni keyingi darsda o'rgataman chunki hozir mana shu bitta fibonachini o'zi bilan chalg'ib qolmaslik uchun xullas bu fibonachada e pitch fork ham xuddi shunaqa narsa bular haqida qisqacha qisqacha hammasini hozir aytib o'taman lekin mukammal hozir bilishingiz kerak bo'lgan fibonatcha trend fibonachi bu qanaqa eng tepasidan eng pastigacha yana eng tepasi ushlanadi shunda bizda levellarni chuqur beradi ya'ni mana shu holatdagi levellarni katta time fram ham misol uchun olsangiz katta time frama xuddi eng pastidan eng tepasigacha va hozir eng pasti bo'layotgan joygacha hozir mana shu yoqda kelgan tepa kechdi boshlagan taqdirda ham golden pocket mana man, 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 bu yoqqa to'g'ri keladi lekin mana bu yoqda fibonacci olsangiz mana tepadan eng pastigacha bo'lganda mana bu yoqqa to'g'ri kelyapti bu ham level bu ham level уже qarang yangicha yana siz levelni o'rganyapsiz fibonacci nima bilan bu boshqacharoq bu qachon ishlatishni buni ham o'rgatamin pitchfor ham xuddi shunaqa mana bu yoqdan eng pastidan eng tepasigacha tortasiz va yana eng pastigacha у bu yoqda ham xuddi shunaqa fibonachileqerda mana bu yoqna buday olsangiz mana bu yoqda oltiyu o'n sakkiz mana bu bunaqa rang sariq rangda misol uchun menda doimiy sariq rang ishlataman oltiyu o'n sakkizda deylik mana bahmenda sakkiz buni esa oqa oltiyu o'n sakkiz mobodo agar hozir mana shu yoqdan narx misol uchun oshgan taqdirda ham mana bu yoqda bizda nima bor fibonachi oltiyu o'n sakkiz agar dalshe tepaga ketishni boshlasam mana bu yoqda bizda nima bor golden pocket undan oldin ham bizga qanaqa levellar bor mana misol tepaga ketgan mana bu yoqda e, oqqa urilgan ya'ni ikkiyu nechiga bu ham muhim ekan muhim ya'ni katta time frame tiyer olamiz taban orqaga mana bu eng tepasidan eng pastigacha va yana eng tepasigacha qisa yo'q ж bu chiqib bo'lgan invalidated Uh, eng tepadan eng pastigacha va yana eng tepasigacha bu yoqda ham xuddi okay. shunaqa mana bu yoqda misol uchun olsak hozirchalik mana bu kela agar pastga bo'lsa mana bu yoqda support bo'lib turibdi yana дальше tepaga kelsa yana buyod agar buni bussa mana bu yoqda yana sopport bi'ladi dalsшe yana pastga ketsa mana bu bu уже for уже buni yana более такой o'rganamiz fork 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 modified chef bu farqi nimada nima reder mana bu sizni kim qo'shdi bilmayman hozir mana shunaqa savollar beraversangiz chiqib ketadi siz darslikni qarang birinchi ikkinchi uchinchi to'rtinchi darslikni qarang keyin siz bilasiz men pin nima bin nima tin nima fibanachi nima hozir yo mikfni gapiring mikrofoningiz yo'qmi birinchi darsni ko'rmay turib ikkinchi uchinchi to'rtinchi darslarda pin nima deb savolni o'rtasidan bo'lmang iltimos bu yoqda hozir eshityapti kimdir kimdir tushunyapti siz to'g'ri tushunyapsiz nima uchun siz bugun kiribsiz shuning uchun u bilmaysiz hozir pin nima narsani endi bitta hozir pinni o'rgatsam quruq vaqtimiz ketib qoladi shuncha kishi o'n ikkida soat bir bo'ldi bular ham uxlashi kerak narsa qilishi kerak shuning uchun sal sabr qiling videoni ko'ring agar ja pinni umr davomida bilmasangiz o'zimga yozagiz shu pinni tushuntirib beraman alohida siz uchun video qilib noldan o'rgatamiz deganmiz xudo xohlasa noldan o'rganasiz faqat sabrli bo'ling bu sizga men sizga iphone yoki bo'lmasa men sizga google emasmanku pin nima desangiz trader pin bu shunday narsa deb sizga chiqarib bersam sabr qiling biz telefon emasmiz biz, biz dunyoda yashayapmiz şey так xullas chief chifpihmodifpichinside pchfork bu ham xuddi shunaqasi misol uchun mana bu chief chif pich for ham xuddi o'ziga o'xshagan narsa bu ikki marta ustiga bossangiz ham bu opsioni mana bundan ham chiqarsangiz bo'ladi ya'ni bora original original degani bua pichfor o'zi chief chmodifpitchfor i mana yana boshqacha pitchfor bu ham xuddi shunaqa narsa faqat mana bu yoqda bo'limlarga bo'lib qo'ygan чтобы nima qilish uchun так channel ham xuddi time namisol so, chu tepasidan pastgacha mana bu tortsangiz qayerga kelganida o'zgarishi ya'ni vaqtlarini belgilab beradi hozir biz qayerga kelib urilishi keyin pastga ketishi qayerga kelib pastga golden pocket urilishi keyin tepaga ketishini o'rgan time beji degani esa bu a, time zonalar ya'ni qachonki mana shu yoqda misol uchun belgilaylik e, uzr mana bu buyoqda belgilab qo'ydim ya'ni eng pastdan eng tepasigacha belgilasak mana bu yoqda misol uchun kelyapti narx mana bu yoqqacha biz oldik bizda de bu demak mana bu yoqda kelyapti mana shu yoqqa kelganda yana tepaga yana bu yoqqa kelyapti bu buyoq hozir pastga kelsa mana bu yoqdan tepaga mana veradid ya'ni как ke yani, biz muhim ahamiyatga ega bo'lgan nimalar buni keyinchalik yana o'rganamiz просто qisqacha aytib o'tyapman hammasi muhimligini ya'ni nima nima deydi support rezistentlarga muhim bitta support rezistent o'rgandim deb misol uchun kimdir hozir orada ko'ryapman ba'zan o'zlaringcha misol uchun fichers pichersga kirib tashayapsizlar ну pul kuyib qolasizlar hali o'rganadigan narsamiz juda ko'p bu degani ertasi kuni uh, mm -hmm. treyderlikka kirib soqa million million sovqa qilish emas hech bo'lmasa sabr qiling uch oy o'zi to'qqiz yil maktabga o'qidingiz narsa qildiz uch oy o'qisangiz hech narsa qilmaydi shuning uchun uch oy o'qingda konkretni bilimni olingda keyin bemalol kayf qilib savdo qiling xapo bo'lsaam shunga o'xshab timez bu shunaqa gana boks ham misol uchun bor buni ham o'ziga yarasha misol uchun nimalar bor golden pomana hammasi nomerni ko'rsat nol yigirma besh no saki buni ham misol uchun nima qilaman lekin o'zim ko'p ishlatmayman именно misol uchun mana bu fibonach channel box square fixit bularda ishlatmayman gan fanni misol uchun ishlatshman yoki bo'lmasam trend time te ishlataman lekin уже pitch fan ularda nima deydi kamroq ishlataman sababi uje почти shunga o'xshagan narsa и именно kriptoda ko'p nima qilmagan ko'p ishlatmayman bilmayman nima uchun lekin ko'p ishlatmayman foydasini ko'rmaganman unchalik ну lekin mana shu hozir aytib sanab o'tgan ba'zi e, mana shu nimalarim hammasi muhim rol o'ynaydi buni ham muhim rol o'ynaydi e, speed fan resist mana bu ham misol uchun muhim ham muhim rol o'ynaydi sababi oltiyu o'n sakkiz o'zini m eng pastidan mana bu yoqdan eng tepasigacha bo'lgan nimani hozir mana bu yoqda olsak ham mana bu yoqda hozir eng mana olsak ham hozir e'tibor beryapsiz mana golden poketmna nol oltiyu o'n sakkiz омоеу hamma ko'ryapti mana bu yoqda o'chirishim shart emas ya'ni qolganlarni o'chirishim shart emas ну mana bu yoqda e'tibor bersangiz golden pocketni ko'ryapsiz misol uchun narx mana bu yoqda kelyapti qanaqa support yana kelyapti support yana kelyapti hozir mana bu yoqda support agar buzsa дальше pastga ketdi buni keyin biz qanaqa hisoblaymiz уже bemalol fanni olasiz уже siz nima qilasiz tepadan pastga misol uchun chunki pastga ketdida katta time frameni ko'raylik misol uchun mana bu yoqda ko'rasiz ya'ni tepadan misol uchun mana bu yoqqacha pastga bo'lgan nimani hisoblayapsiz mana bu yoqda katta time frame osh sizda siz bilyapsiz uje levellaringizni ya'ni mana bu yoqda eng highest mana bu yoq deymiz endi highest mana bu yoq endi baribir bu uh, yoqda bizda eng lowest hozir eng pastga tushgani mana bu yoq demak bizda mana bu zonalar hozirchalik nima bo'lib turibdi ichida yur mana bu yoqda support yana dalshe tepaga chiqib oldi mana bu yoqda уже feyke yolg'on mana bu yoqda hozir yana chiqyapti yana pastga hozir dальше misol uchun bitcoin tepaga ketgan taqdirda ham mana bu yoqda bizda nima bor fan ya'ni bu ham qaytarish kuchiga ega mana bu misol uchun qaytarib yuborish mumkin mana bu yoqqa yana shuning uchun bularda ham muhim rol o'ynaydi ya'ni bu yoqdan pastidan eng tepasigacha chiqib ketgan уже hozirchalik как chiqib ketdi retest qilyapti и yana pastga endi ketishi mumkin deb aytishiiz ham mumkin bo'ladi shuning uchun mana shu narsalarni o'rganamiz mana bu yoqdan eng pastidan eng tepasigacha tiksangiz уже bu yoqdan o'tib ketganmiz же bosqichlardan o'tib ketganmiz же bu nima bo'lgan yangi yangi pichforklar tizish kerak bu yoqdan mana bu olsangiz bu yoqda endi yangi hali shuning uchun bu pichforklarni ham o'rganamiz lekin hozirchalik sizlar maksimum darajada ko'pincha praktika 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 qilib qo'llasalar qo'llanglar mana shu o'zi ham kerak bo'lsa bir minutlik chartda ham nima deydi yaxshigina ishlab beradi ya'ni mana shu yoqdan eng pastgacha tortsak mana bu yoqqacha tortsak mana ko'ryapsiz почти mana bu yoqda golden poket mana bu yoqda kelib mana bu buyoqda kelib pastga yana dash tushdi mana bu yoq ham golden pocket kelyapti uryapti qarang qaa misol uchun pastga ozgina yana tushyapti lekin mana bu yoqda golden pocket pktyori hozir mana shuni ham biz qayergacha pastga tushishini mana bu yoqda market struktura buzildi как mana bu yoqda qaerdan mana şey shu yoqdan misol uchun olsak agar pastga tushishdni davom etsa ham hozir mana shu yoqqa şey bizga nima bo'ladi golden pocket ushlaydi и no qarang bizga uh, support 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 bo'lgan zonaga ham yana turibdi support golden pocket turibdi yana keyin дальше yurish yurishqi mumkin tepaga или bo'lmasam ja birdaniga ketmasa ham mana bunaqa holatga ketadi shunda tepasidan biz pastgacha tortamiz mana bu yoqda golden pocket urilgan bo'ladi yana dalshe pastgani ko'rishimiz mumkin bo'ladi mana shu golden pocketni o'zi bilan kichkina tire besh o'n besh minut savdo qilsangiz нормальный savdo qilasiz ну savdo qilmaysiz hozirchalik aytayotganim o'rganib tasavvur qildim men golden pocket hozir mana shu yoqqa ekan mana shu yoqgacha boradi deb misol uchun o'zingizga bir qo'yasizda bir soatmi ikki soat kutasiz ko'rasiz haqiqatdan ham sh analizizni o'xshayotganini ko'rib bu degani ertasi kuni savdoga emas ну o'rganib ko'rib bilib xursand bo'lasiz o'zinizga o'ziniz nima deydi bir analiz qilasiz qanchalik mazza narsaligini shu payt his qilasiz так shu bo'yicha kimda qanaqa savol bor bemalol berishlaring mumkin manda savol bordaai aka bemalol bering ho'p qarang hozir mana bir minut qo'ysangiz golden poketga u sotish kerak anaqani ko'rsatyapti o'n besh minutlikka qo'ysangiz olish kerak bir soatlikka qo'ysangz yana boshqacha keyin mana shu narsalarni hammasini qo'yib chiqadigan bo'lsak u har yo'q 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 ko'rsatib yo'qy tushundim yo'q qarang bunday bo'ladi buni o'n besh minutlikka nima qilyapsizmi siz o'n besh minutlik savdoga qaraysiz ya'ni siz o'n besh minutmi mana shu yoqdan siz mana shu yoqdan shucha tortdingiz demak mana bu yoqqacha keladimi toting bu degani mana shu yaqda rekeyi bir soatda ochib qo'yib mana bu yeqdai поket bor ediku endi mana bu yoqdan misol uchun mana bunaqa qilsam mana bu yoqqacha to'g'ri keladi ya'ni misol uchun biak u yoqqa qo'ysam bu yoqqa deyilganku mana bu yoqqa qaytib ketadi yo'qsizo'n besh minutlik qilyapsizi siz ha o'n <totip> besh minutlik fyuchers qilyapsizmi siz, <totip> siz faqat mana shunga ahamiyat bering bo'ldi <totip> o'n besh minutlik chartni ko'ryapsizmi sizga o'n besh minutlik vaqtdagi narsalar muhim ya'ni shu shu yoqqacha kelishi ya'ni bu qirq minut davom etadimi bir soat davom etadimi qancha bo'lsa ham davom etadi shu paytdagi muhim lekin katta uh, time framni ko'ryapsizmi ya'ni bir kunlikda misol uchun golden pocketni ko'rsangiz bir kunlik mana bu yoqda misol uchun deylik shuyoqdan shu yoqacha tortdigizmi mana bu yoqqacha tortdiz mana golden mana e'tibor bersangiz mana golden poket qarang qanaqay urgan mana bu yoqqa misol uchun tortildi golдn pocket golden pocket mana uh, şa <laughs> bu yoqqa tortildi eng pastga tushgan qaylash bir ikki kun deganda misol uchun keying goldin poketga keldi bu degani mana shu yoqqacha misol uchun kelganicha siz o'n besh minutka qarasangiz siz qancha savdo qilardigiz bu yoqqa uni qarang nechta qancha savdo qilsangiz bo'lardi pastga tepaga pastga bu o'ziga yarasha kichkina kichkina mana shu savdo qilyapsizm mana bu yoqqa misol uchun o'zgarish golden pocket joylari bor o'n besh minut qarayapsizmi shu bir ikki soat davomida u kа kuchga ega bo'ladi bir minutlikka qarayapsizmi besh o'n minut yigirma minut o'ttiz minut tosh huyoqqa kelgunicha kelmayaptimi дальsшe misol uchun nima lekin katta time fremni qarasangiz katta tiyme framni kutyapsizmi katta time tiyme fremga ko'proq nimani kuting lekin katta time fremeda yani, ham golden pocket tepada bor degani umuman buzilmaydi degani emasda golden poketga ke mana keldim urildimi yana pastga urildimi faqat endi golden poketga uraversa bu degani narx faqat shu golden poketga qaytib kelib hech tepasi yo'q bu umuman oltam oltithai ko'rmaymiz bu <laughs> degani bu yoriladi de bu ham xuddi daily Um, uh, weekly pastga yorilganda yorilganda golden pocket ham ba'zan yorilib ketadi shunga o'xshab yordimi bo'ldi yordi lekin biz golden pocketga nima qilamiz olamiz golden pocketga sotamiz tepaga yorishi mumkinmi mumkin mü? yoki pastga golden pocketga biz sotib olsak yana pastga tushib ketishi mumkinmi mumkin mü? lekin aytyo'tganimdek e, o'ttiz qirq yuz foizidan o'ttiz foiz yigirma foizi uh, yutqazish bo'lsa qolgan foizi yutish bo'ladi shuning uchun bu bitta unimasda уже yana hali keyinchalik же tushunib yetasizlar hali boshqa narsalar yana hali o'rgatiladi уже u boshqa nima siz uchun o'ttiz foiz xatoni ham qilmaysiz ya'ni bu uchun nima kerak ko'proq bilim kerak yana bitta savol bordi boya gapingiz bo'lib biz point of controlmi nima inglizchacha bilmayman o'shanda d bir qo'yganinizda ancha orqadan oldinizda o'sha narsani mana bu bundan oldingi o'sha паденияdan oldin oldingiz ko'tarilishdan oldin oldingiz nia shu oxiridao'sha paytdan oldingiz shuni qarang mana shu savol ko'p bilan o'ya shuning uchun aytdimku qarang siz hozir mana nima aytyapsiz mana nima uchun bu yoqdan oldiniz deyapsiz to'g'rimi ha o'sha yerdan oldingiz qarang men bu o'zi bu nima narsaligini birinchi tushuntirib o'taman bu nima u bu mana shu yeqdagi объем ya'ni mana shuyerda qanaqa pul kirganini ko'rsatadi hozir men misol uchun nima uchun mana shu yoqdan mana shu yoqqacha bo'lgan mana shu yoqdan mana shu yoqqacha bo'lgan pulni ko'rmoqchiman mana shua qancha pul bo'lgan ya'ni qayerda investorlar sotishga qiziqqan qayerga investorlar yaxshi narx degan qayerda investorlar juda judayam pastga tushib ketdi olinglar e bitkoinni sharmanda qilmanglar bitkoinni degan narx mana bu uchta mana shu yodaini ko'ryapman shu yoqdagini ko'rib men уже mana shu yoqqa kelganida yana shu holat bitkon arzon bo'lib ketdi o degan holatni kutishimiz mumkin bo'ladi lekin lekin men misol uchun mana shu yoqdan mana shu yoqqacha olsam esa bu nima qilyapti ужe bu уже mana bu ham hisoblayapti tushunyapsizmi polni hisoblayapti a lekin okay. menga narx mana yoqqa kerak bo'lgani uchun menga mana bu yoq kerak emas уже bu yoqdan biz tushib bo'ldik univestorlar уже yoqdan chiqib bo'ldi menga nima kerak hozir buni mana bu buyoqqacha ko'rsatishi menga faqat mana shu yq kerakku mana uh, shu holat kerakki bular mana shu holatda hozir bitcoin tushsa ham biz tayyorgarlik ko'rishimiz uchun qayerda biz narx qimmat degan qayerda arzon degan bizda de bor mana bu agar yeah, buda yana gapimiz bo'ldi zshu o'ng tarafidan mana shu o'ttiz ikki mingdan qirq besh mingacha olsaz bo'lmaydimi hi hoir hozir hozir ekranlar o'chib qoldi keyin haligi golden pocket bo'yicha birrov aytib ketmoqchi edim o'n besh minutlik time fremda ko'rganingiz bu sizni riskingizni o'n besh mintlik tiyme fremda olasiz riskingizni risk bir soatlikda golden poet kutyapsizmi bir soatlik riskingizni kontrol qila olasiz o'n besh mintlikda уже sizni stopingiz bitta urib keyin keyin bir soatlik golden o ketishi ham mumkin shunday bilmadim manbu mikrofon nima o'chib qoldi qaadirman hozir chap tarafda o'ng tarafdan olsangiz olmayapsiz bu nima bu nima buyoqqa bu tarafga наборот teskari oxirgi korreksiya mana shu o'ttiz ikki ming bilan qirq besh ming oxirgi korreksiyamiz shu shuyerni o'zidan olinmayapti lekin yo'q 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 olsangiz bo'ladi mana shuni o'zidan olsangiz bo'ladi lekin ba'zan bu aytyapmanku bunga chegara yo'q ba'zan siz mana bu yoqda oling проста так o'ziz uchun bilishingiz uchun ya'ni bir qandaydir bir mana bu yoqda olsangiz mana bu buyoqda tepasiga turibdi sizga yaxshi masmi ikkita qanadsapport ikkita joyni siz bilib bil, bil, tursangiz to'g'rimi oh. ouchun to'g'ri mana bu yoqda olsangiz bo'ladi lekin siz mana bu yoqqacha xohlang bu yoqqacha oling lekin просто oh. так siz как resistentzonalar как eh munday qaraysiz mana bu yoqqa shuna kelib ketgan mana bu yoqqa shunday tortasiz eh mana bu yoqqa bekor tortmabman mana shu yoqdan ketgan ekan bu deysiz mana shu yoq bekor tortmagan ekanman tortma tortma deysiz tushunyapsizmi shuning uchun bu narsalarni forexda ishlatib ko'rmaganmisiz ishlaydimi ishlamaydimi ishlaydi ishlaydi hamma joyda ishlaydi to ontrolfoishladi hamma joyda bu treyderlik bu misol uchun именно hozir biz o'rgatayotgan narsa bu faqat nimaniki yo nimada bitkoinniki emas hamma joyda ishlaydi просто bitcoin bilan forekda ikkalasida sal sistema boshqacharoqka nima deydi kriptada ozgina violet ko'p ya'ni yigirma foiz o'ttiz foiz tushib ketish bir minutga ham bo'ladi lekin forexda unaqa narsa emas chunki forexda pul katta chem kriptoga qaraganda уже серьезны более такой bank bank lekin bunda unaqa emas bunda sal o'yinlar bor uh, fake pump fake dump mana shunaqa narsalar bor ну lekin hammasi именно boynagi forexd ham ko'rsangiz boshqa nar ko'rsangiz именно golden pocket balo battar bular конкретно yuz foiz ishlaydigan narsa xohlasangiz sinab ko'rishingiz mumkin hozir end bugun i bo'lmasa ertaga hammai sinab ko'riladi да chunki bizda shunday narsada misol uchun вбtrederlar o'zini bitta narsa bilan cheklab qolishi kerak emas analiz bu shunaqa narsaki analizni bir qilasiz ves misol uchun golden pocket masni hammasini misol uchun mana bu rezistentlarni полный misol uchun o'rganasiz deylini hammasini boya aytganimdak misol uchun mana bu bua yozib chiqasiz mana bu deysiz mana bunaqa qilib ikkalasini olasizda mana bitta nimaga tikasiz foldg qo'yasizda mana bunail сортировка qilasiz mana bu deysiz misol uchun e, rezistent levellarim deysiz deylik mana rezistent reis shartda mana bunaqa bo'g'ib tashlamysizda vaqtinchalik o'chirib qo'yasiz keyin mana bu yog'imda kelaveradi tаk har kuni ertalab turadi resistent levellarim qayerda ha bugun hozir mana shunday shunday tak resistent leel o'chirasiz tак fibonachi yoki bo'lmasam golden pocket mana shunga o'xshagan golden pocket mana buyoqda misol uchun katta time frameda misol uchun hop golden pocket mana buni ham misol uchun golden poketlrd bo'lmaam nima deydi pichforkni misol uchun terasi mana bu buyoq deylik pitchfork pichforlar misol uchun o'chirib qo'yasiz mana bu yoqda pitch mana bu yogqda bor deylik mana bu yoqdagi pitchfork ham sizga muhim rol o'ynayapti hozirchalik buni ham misol uchun bu bui hammasini ochib qo'ymaysizda buni nima qilasiz bitta bitta yopib qo'yasi tak pihfor bormi bor ha tag mana bu buyoa bor ekan tag hozirgi holat yo'q hali nima demak bizga pitchfor hozirchalik muhim emas deysiz tag buni o'chiramiz bizga kerak emas o'chirmaysizda просто как ko'zni yani, yopib qo'yasiz tak bizda gorizont a ai gorizontal liniya bor ekan bugun так bugun ohyoqqa kelaversa nima и shunga o'xshab hamma sapporni qilib qo'yasiz hamma sapport hamma resistanc hamma narsani qilib qo'yganingizdan keyin i doimiy kuzatuvingiz bo'ladi siz doimiy narxlarga doimiy narsalarga tayyor bo'lasiz endi tasavvur qiling siz 15 besh minutlik chartda ishlayapsizda mana bu yoqda goldin poketga qarab ishlab ketaveryapsiz yana kelyapti yana golden poketga qarab ishlab kelyapsiz yana kelyapti ya'ni golden poket qarab o'zinizcha golden pocket mana bu yoqqa deb o'ylaysiz bilmaysizki lekin katta time tiymefremda siz e, mana e, bu yoda rezistent qolib ketgan как nimani brekout bo'lyapti buzyaptida kunlik nimani endi retest qilib keyin past ketmoqchi bo'lyapti siz mana bu yoqda o'zizh olasiz yana tepaga ketamiz deb lekin mana bu yoqda rezistent borligini bilmaysiz delinni bang pastga tushib ketadi shuning uchun hammasi muhim kichkinta time frame faqat endi golden unaqa ma, qilmaysiz bu kichkina time framd ishlai просто kichkina time fremda qanaqadir bir shu paytni o'ziga bir golden pocket mana mahmud o'zi ham biladi juda judayam ko'p rol o'ynaydi golden pocket mana bu buyoqd a so uchun rol o'ynaydi lekin yoroldimi конечно yoroldi golden pocket bor endi yorolmaydi degani emas yoradi lekin baribir rol o'ynaydi mana shu yoqdan ham hozir misol uchun olsaniz buni misol uchun uchigacha kerak bo'lsa olasiz ham olsangiz olasiz mana bu yoqda bizda golden pocket hozirhai mana bu agar dalhe misol uchun tepaga ketishni boshlasa ham mana shu yoq bizga nima bo'ladi qaytarish zonasi bo'ladi bunga kelimasdan ketish ham bormi конечно bor chunki bizda levelda golden pocket bo'lmasa ham boshqa levellari bor ya'ni bu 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 levellar mana shuni o'zi ham misol uchun qaytarib yuborishi mumkin илиbo'lmasa buni o'zi qaytarib yuborishi mumkin nima uchun golden pocket haqida bo'lmasam gapiryapsiz bularni aytmayapsiz desangiz прosta ko'pincha o'zi golden poketga ko'p reaksiya bo'ladi ya'ni yuztadan sakson foiz golden pocketga reaksiya bo'ladi shuni evaziga men golden poket haqida ko'proq aytyapman и o'zimni ham golden poket faqat bach nimada fibonachida golden poketni misol uchun ochib qo'yganman shu oxirgi oxirgi savolim faqat spotda ishlash niyat biz tushgan paytda nimada qanaqa foyda qilsak bo'ladi tushgan paytda sotib ат qilasiz faqat да yo endi misol qarang tushgan paytda deyapsiz hech qachon bitcoin o'zi h chartni qarasangiz hech qachon bitcoin bir kunda paq afa tushib ketavermaydi spotda xuddi shunaqa narsa spotda ham misol uchun Uh, bugunni misol uchun hisoblasak like mana mana shu kecha mana shuharni olsangiz ham yani bitcoin to'g'ri tushdi lekin mana shuarni olganingizda ham foyda dediz bu ham nechi foiz foydada misol uchun tepaga qarasak besh foiz bu deganingiz o'n ming dollarga olganingizda bugun qancha foyda qilardiz besh yuz dollar foyda qilardingiz ming bitcoin tushgan taqdirda ham bu degani siz faqat uh, longga long, long siz longchi bo'lasizda tushunyapsizmi shortni vaziyatini qidirmaysizda qachon pastga tushadi olaman bittagina bauns bo'ladi yana sotaman bauns misol uchun doim pastga o'bauns misol uchun pastga ketdimi bauns yana bunday bauns ozgina baunsi bor yana mana bunaqa yana xuddi shunaqa o'xshab chart lekin to'g'ri pastga bo'lsa ham lekin baribir ora orada nima bor ko'tarilish ko'tarilish mana bu yoqdan tushish ko'tarilish mana ko'tarilish ko'tarilish mana misol uchun ko'tarilish ko'tarilish mana bu yoq ko'tarilish baribir ko'tarilish bor lekin overal kulning olib qarasangiz siz nima qilishingiz kerak umuman olmasligingiz kerak hali beri ya'ni mana shu kundan beri siz olmasligingiz kerak bu degani sakkizinchi noyabr tushyapti tushyapti shuning uchun aytilganki foydadamisiz yeching mana shu shuyda olganingizda foydada edingiz yeching sot mana bu yoqda misol uchun olmadingiz mayli kutdingiz mana bu yoqda mana bu yoqda bir ishlab ishla pul yana misol uchun sotdi mana bu yoqda ishlap keyn siz aytishingiz mumkin e qyerdan bilaman buni bu yoqqa shuning uchun analiz shuning uchun tredni o'rganingki siz bilasiz qayergacha tushadi qayergacha ko'tariladi mana shu davomida misol uchun shuni yuz foiz misol uchun h yuzta treyd qilingan bo'lsa yuzta tred qilgan bo'lsangiz shuni agar siz o'quviniz bo'lsa to'qsonta to'qson beshtasini siz yutasiz bu degani har bittasini o'n foizdan urgan bo'lsangiz ham nоrмальный pul nenbo'lsa ham spotni o'zidan qancha pul ishlasa bo'ladi mana shuyoqdan misol uchun mana shu yoqqacha ko'tarlish uni qarang o'ttiz to'qqiz foiz ma qancha ishlash misol uchun vaziyati bo'lgan mana misol uchun buni mana bu yoqdan bu yoqqacha o'n to'rt foiz bu yoqdan bu buyoqdan bu yoqqacha misol uchun mana bu yoqdan bu yoqqacha yana misol uchun vaziyat bo'lgan mana bu yoqdan bu yoqqacha man buni ham olamiz. mana Mana bizga qancha savdo kichkina ko'rsak, undan ham ko'p lekin uni qarasangiz 12% 29%, 39%, 12%, 14%, 10%, bu degani 10, 10, agar o'quvingiz bo'lsa qachon sotish qachon kirishni bilsangiz bu degani 10, 14, 24 bo'ladi misol uchun mana bu yerda yana o'ttiz olti misol uchun mana bu yordayana qirq bo'lsa ham oltmish yetmish saksonmi sakson foiz to'qson yuz почти bir yuz yigirma mana shu shu tushish davrida ham mana shu paytdan beri ya'ni to'qqizinchi noyabr faqat tushish davrida ham siz mana shu yerda yuz foiz sportni o'zida ishlagansiz ya'ni o'n ming dollar uz yigirma ming dollar qilgansiz mana shu yeqda endi buni hali orasini hisoblamadim men ya'ni siz mana bunday bir kunlik chartlarni qo'yib ishlasangiz işte undan ham ko'proq mana bu yoqda hozir qanchasini men o'tkazib ketyapman ishlasa i̇şte, bo'ladi spotdanmi boshqami spotdan qo'ymasin haqiqatdan ham spot eng yaxshi sayf halol toza yeb bo'ladigan pul e bolalar shunday shunday nasib qiloasa так kimda yana shu bo'yicha savol kerak assalomu alaykum yana bir evet. bor hasan akatta элементарniy savol so'rayman uzr so'rayman savol uchun ko'p kommentda nimada yozishadida qanaqa holatda biz support sapport ya'ni nima trend liniyada dinal liniya qo'yganimizcha yoki bo'lmasa boshqa e, mana haqida buqo'yganimizcha shpilka olinadi qaysi holatda olinmaydi ya'ni tanaq olinadi osha haqida bir qisqacha nima bo'lsa bersangiz yaxshi bo'lardi chiziq tortganimizda ya'ni tushundiniz ha tushundim tushundim yo' shu narsa ellik marta aytilgan haan qarang shpilka muhim shipilka muhim qachon muhimemas qachon misol uchun mana bu support sappormana buna qilayotgan payt misol uchun mana bunaqa nima qilayotgan paytiniz ya'ni deyli siz topayotgan paytingiz shipilkasini olmaysiz to'g'ri misol uchun manamana mana bu yoqda deyli bo'ladi shipilkani hisobga olmaysiz lekin bir soatlik chatda yo bo'lmasam fibanachiga chizyapsizmi siz shpilkani mana buni bui shpilkani hisobga olasiz oddiy fibanachini chizyapsizmi shpilkani hisobga olasiz eng oxirgacha bo'lib nima uchun chunki bu pul bu pul. A, manabey, bumsalam, desa, bu ham pul nima uchun shpilka mana bu buyoqda bo'lmasam delida hisoblamadiiz desa chunki bu deli mana bunday qilib olib ликвидatsиya ya'ni likuidatsiya ya'ni уже her -ke kirib ketadi uh, olib mana bularni o'yindan chiqarib keyin pastiga kendl yopiladida prosta bitta shpilk qoldirib и дальше yana pastga ketishni boshlaydi yani. bizda shuning uchun delida delini buzdimi yo buzmadimini bilishimiz uchun ham bizda de shpilkasini hisobga olmaymiz sababi agar badiy tepasiga mana bunaqa yopilsa qorni зна как buzgan bo'ladi lekin holi buzmagan hisoblanadi lekin shuning uchun aytyapman hozirchalik shipilkani olasiz hammasini faqat support resistentlarni qilayotgan paytingizda deiliymi weeklymi monthlymi olayotgan paytingizda gorizontalni misol uchun chizayotgan paytingizda olmaysiz qolgan hamma narsaga ya'ni o'rgatiladigan hamma narsaga shipilkani hisobga olasiz ba'zan shipilkani ham hisobga olmang hech narsa sizga hech kim hech narsa demaydi у lekin hozir mana buyoqda misol uchun olsak ya'ni mana bu yoqdan hozir men goldin poket chizmoqchi bo'lyapman men mana buyoqda mana bu yoqda olmaymanku o'zingiz logichni o'ylang mana bu qayerga qolib ketadi mana bu yoqdan katta shuning uchun mana buyoqda olamanki goldn poket mana buyoqda buyoqacha bo'lgan narxni olamanki чтобы men golden покетni конкретной ko'rishim kerak qayergacha borishini mana bu yoqda golden men oldim sotaman deyapman mana bu yoqda kelyapti mana bu yoqda misol uchun chiqib ketyapti bu degani golden pocket poket e, musor как musor narsami yo'q bu yoqda уже boshqa o'yin ketyapti же boshqa market marketktu boshqa narsa u keyinchalik o'rgatiladi lekin hozir bu narsa sizga muhim emas mana shu bilan tre qilsaz no, hamномьно lekin keyinchalik keyinchalik yana bilim talab qilingandan keyin уже mana bu nima uchun osongina buzdiyu yana tushib ketdi xuddi golden pocket yo deysiz de, de, bu уже boshqa strukturalar rahmat ustoz tushunarli bo'ldi endijuda yam ko'p savol keladi shu o'zim uchun ham boshqalar uchun ham nima deydi olish uchun berdim bu savolni rahmat rahmat yo'q bemalol bemalol так bugungi darsimiz foydali bo'ldi deb o'ylayman nasib xudo xohlasa bemalol hamma damini olsa bo'ladi nasib takrorlashni ertaga nima qilsang bo'ladi men kanalda сsilkasini tashlab qo'yaman bemalol ko'rib qaytab nima qilsalaring bo'ladi